Buxoro go'zal, aziz maskanim. Yuragimdasan doimo onam, vatanim. Seni jondan, dildan ko'raman. Aziz sen axir hamisha suyagim yotguncha eng nafis zamin. Shomda Buxoroning go'zalligini ko'rib ko'z quvonib, dil iftixorga to'ladi. Buxoro uzra sayrga, safarga, ziyoratga barchalaringizni taklif qilaman. Yaxshi kunlarda xayrli, beg'ubor onlaringizni o'tkazasiz degan umiddaman. Marhamat.